kimyoviy bog'lanish 19 test bog' karraliligi bir xil atomlar o'rtasida ortishi bilan bog' uzunligi va bog' energiyasi qanday o'zgaradi Xo'p, bog' karraliligi nima degan? masalan uglerod uglerod bo'lsin bu yerda bitta bog' ya'ni bitta qo'l bilan bog'langan uglerod va demak bog' karraliligi ga teng agar ikkita bog' bilan bog'lansa uglerod bog' karaliligi 2 bo'ladi va uch bog' bilan bog'lanishi mumkin uglerod va bog' karraliligi ga teng bo'ladi bog'ni karraliligi qanchalik ko'p bo'lsa atomlar orasidagi masofa shunchalik qisqa bo'ladi va bog' uzunligi shunchalik qisqa bo'ladi demak ushbu ketma ketlikda bog' uzunligi bog' uzunligi qisqaradi qisqaradi agar bog' uzunligi qisqarsa atomlar o'rtasidagi bog'lanish kuchi ortadi degani va atomlarni bir biridan ajratish qiyin bo'ladi ya'ni kattaroq energiya berish kerak atomlarni uzish uchun va bu yerda bog' energiyasi ortishini ko'rsatadi demak bog' energiyasi ortadi ushbu ketma ketlikda bog' uzunligi qisqaradi bog' energiyasi ortadi degan javobni olishimiz kerak hop bog' uzunligini birinchi so'ragan va birinchi javobga kamayadi bo'ganni olishimiz kerak a va d variantdan lekin bog' energiyasi ortadi degan javob olishimiz kerak bu d variantga to'g'ri keladi a variantda bog' energiyasi kamayadi deb aytyapti o'sha uchun a variant xato bo'ladi variant b variantlarda o'zi bog' uzunligi ortadi degani uchun bu ikkita variant xato bo'ladi demak to'g'ri variant d bo'ladi